Ağrı ha, Assalamu aleyküm, korbeyizler. Avvalan bora assalomu alaykum, hurmatli Shovshuv TV kanalining kuzatuvchilari. Sizlar bilan men Jamshid Ismatov hamda ukamiz Akmal Uljayev. Assalomu alaykum, tuzumisizlar, sog'liklaringiz yaxshi. Hozir ishim bo'lay, keyin bahsga gaplashamiz sizlar bilan. Do'stlar, mana bugun katta gilamni ham olib keldik. Do'stlar, shu o'rinda agar siz meni Rossiyadan ko'rib turgan bo'lsangiz, sizlarga TasePay pul o'tkazmalarini tavsiya etaman. TasePay programmasi orqali siz Rossiyadan turib O'zbekistonda istalgan mobil operatorlari va bundan tashqari bank kartasi, Uzcard yoki Humana va internet provider UzOnline, IPTV barchasini Rossiyadan turib davlat kurslari asosida to'ldirishingiz mumkin. TasePay programmasining ssilkasini opisanda qoldiraman, bemalol yuklab olib, xizmatlardan foydalanishingiz mumkin yoki Play Market kirib TasePay deb yozsangiz chiqib keladi. Xullas, xizmatlardan foydalaning va uydagilaringizning hisobini to'ldirib xursand qiling. Marhamat. Padrazmer kestirib ham keldik do'stlar. Hozir ko'ringlar qanday. Agar ma'qul bo'lsa sizlardan bitta like. Oh. Jamshaga bu tarafga chiqib olasiz endi. Tutay buni. Shpirlaygan taraf qaysirib ketdi. Ha, doğru tuşarız. Doğru tuşarız mı? Bana kaldı, bari bir. Nümesel yine, nümesi varırken de bizler indi. Hiç yine bu komasın dedi. Hakan şu ayok taraf nümem ne? Kurtarmasın, lütfü manga verin, kırışta ayokta teyip olalım da. Ha, tartı. Akbar, sen de oturup durun kardeşim. İyi, zakkonda. Valla silahı makul mu bana? Uyumuzga hem gülüm oku geldik. Gel buluşalım. Çıralım aşkım. Hazırda tuğla ola gelmek. Ha, obucayla. İyi, biz yorulukta da 10 metremiz. Brizi almış 5 bin dedi. Meyli bizlerden şimdi bir uykulu yapsızlarlarken dedi. Şu için brizi 50 binden metrini kılıp. Bu 800 binden düştü. Bu yerde ise dostlar bana korup durgan. Kırmoşunuz. Bir yerde mamça bu hala dinleyen. Yani, Televizyon bor. Xullas, mana shu narsa, mana televizora ko'rmayapman uzr, mana televizora kir mashinasi, xolodilnigini toshkentlik bir biznesmen akamiz Rashid aka degan inson hammomni ham qurishda o'zini katta bir hissasidan qo'shgan odam o'zini hisobidan mana shu narsalarni ehson qildilar. Akajon, sizga kattakon rahmat deb qolaman, chunki bo'ldi menimcha kir mashinasi ham bor, televizori ham bor, xolodilnigi ham bor. Uylar tayyor. Hozir bu uyga bitta endi gilamni to'shab ko'ramiz. O'sha opamiz ehson qilgan gilamni. Ey, mana bu yerda pechkachalari ham bor ekan. Mana qarang, tayyor hamma narsa. Chotki bitta garnay qilib, ulab zakonni qilsa zo'r bo'ladi. Mana bo'ydi pardalari juda ham chiroyli bo'lyapti. Hozirlarga esa chiqib, birdan qilinayotgan oshxonasini, tandirxonani nima deydi, o'sha taraflarini ham ko'rsataman. Ye, ana. Mana shuncha joy nima qilyapti? To'g'rimi, ortib qolyapti. Bari mana bu yerda pechka bo'ladi. Kirelar ko'rsatinglar. Mana bu yerga pechka qo'ygan taqdiringizda, aka pechkani gilam ustiga qo'ymaysiz-ku, az biz list qo'yinglar, to'g'rimi? Az bizni list qo'yinglar deyishdi. Men tunka qoqmoqchi edim. Keyin hozir yana bitta kishi aytayapti-ku, mana bu yerga tunkadan bitta pastavkacha qo'yib qo'yinglar, shtov devorga nima urmasin. Ha. Nafsak suv uchun uni ham yasatib o'ramiz. Tür birça kılıp, tahtaya kalkıp, pastafka kılıp koyarız. Hop, bitti peçkanı tayyaga maşunca, az biz mi tunuka mı? Var mı maşunca, joy yok bula. Doğru mu? Az biz noy list alıp gelemiz bunu. Ha. Kosa agar, kosa agar, dostlar maşunca yine joy kolayken. Ha, bana şu gilamını... Maşunca narsası ortak kolayken. Bana bu, bana şuna kadar bu gendi. Bu... Kaç kılaz akı, ne mi kılaz? Bir de bunca abin ama indi. Maşunla kese bu yakka bir fason kılıp, or ne mi kısak bu muydu ama? Bunu indi bu uydu razmerini bari bir hiç kim bilmeden ki. Bu ihsan kılıngan, bu ihsan kılıngan. Bu şey, opamız tamamıdır, bana şu gilam. Keçe o gilamda, alıp gilamız diyordum, hoca gitti, bağırın dedi, gilamda kurun dedi.
o'sha didga yarasha, o'zingizning didingizga yarasha shu gilamni ko'ring dedi. Olim dedi katta zalga dedi. Ha. Bu oldin kelgan edi, ikkalamiz olib kelgandik buni. O'sha amerikalik opamiz ihson qilgan edi. Endi buni hozir biz kecha agar almashtiramiz. Yana gilamchilar aytdi, mana shu gilamni olib kelsangiz dedi, biz dedi puli bilan nima qilib dedi. Sizga o'sha yerga razmer keladigan gilamni ham o'zingiz oldingizda aytdik, o'zingiz eshitdingiz-ku. Men o'ylayman, balkim opamiz bir yurakdan mana shu gilamni beribdilar. Yurakdan berdi. Ha, shu topshirib olib almashtirsak ham qandaydir bir noto'g'rimi deymanda, mana shu gilamni o'zini mumkin. O'shanchi men hali buni olib borib almashtiraman ham deganim yo'q. Mana shu narsaga kecha ham sizga telefon qilib maslahat so'radim-ku. Nima qilsam, siz aytdingizki, aka bir inson buni baribir niyat qilgan shu yerda o'tirsin deb. Shuning uchun biz buni bo'lmasa mana shu ortiqcha joyini kestiramiz-da, mana shu gilam shu yerda qolasiz aka. Bo'ladi. Nima deysizlar, do'stlar, to'g'rimi endi, noto'g'rimi endi? Hay salgina ko'z bo'lib naqa ulama joychasi bo'ladi. No, lekin bitta inson shuna shu ukalarimiz yashasin deb u yurakdan nima qilganda, ehson qilgan. Bergan. O'zini yashaganlar ko'p ketyapti. Gap yo'q, zo'r chiqyapti ham do'stlar, mana oxirgi kunlari qoldi, nasib bo'lsa agar ochilish marosimchasini qilib va bu yerda shashinchalarni qovurib o'tirib uydagilarga topshirib yurak badanlar bijir bijir bo'lib ketadi deydiku. Lekin unisini ochilish marosimini kinoda syomka qilamiz. Do'stlar, mana gilamlarni ham ortib sizlarga chiroyli qilib ko'rsatdik. Ana endi esa tashqarida qilingan ishlarni ko'rsatamiz. Mana shkaturkasi ham deyarli tayyor. Mana zatirkalarni qilib devorlarni ustida ko'ryapsiz, mana bunaqa tunukasi nima deylardi, ismidan chiqib ketdi. Xullas, shunaqalarni ham qilib chiroyli qilib uyni taxlayapmiz. Ana endi esa bitta shu yerga bitta darvozachani chiroyli qilib qo'yib qo'ysak, agar tamom. Stashkaga keladigan bo'lsak, stashkasi ham deyarli tayyor, faqat mana shu yerni stashkasi qolgan. Aytdim-ku, kruговой stashka bo'ladi, o'rtada mana bu yerda agrochi bo'ladi. Bu yerda esa bu yerda esa mana stashkalari уже tayyor. Mana bu yer ham agrochcha chiroyli bo'ladi. Mana ko'ryapsiz. Nima desam bo'ladi? O'tin qo'yadigan, ko'mir qo'yadigan. Zakona. 6 boy aka, o'zingiz yaxshimisiz? Sog'liklar zo'rmi? Charchamayapsizlarmi usta bola? Qanday sakam jonim? Tinchmi bo'layaptimi? Kamchiliklar yo'qmi? Ey 6 boy aka, gap yo'q ay sizga. Mana bu tarafta esa do'stlar sizlarga ko'rsatay. Letni oshxonachamizda mana patologlarni ham qilinib, svetlar o'tkazilib. Bu menimcha aka hammomniki. Ha, banyaniki. Banyani nimasi? Banyani pechkachasi ham mana tayyor. Bu tarafdan o'tinchani tiqib, issiqini qilib. Mana dahshat, zo'r. Mana hali lekin hammom nima tarafda svet yo'q ha, baribir yoki bom. Bu taraf tualetimiz, ko'rib turibsiz, qay ozgina mana bu joy qopdi. Bu yerga ham bitta lampochka, mana bu yerga ham bitta lampochka. Keyin ana hammomimizda даже akfa eshikchalari ham tayyor ekan. Ana endi qorong'ida bilmayman sizlarga ko'rinyaptimi yo'qmi, akfa eshiklarigacha qo'yilib, hayvon bellari gruntovka qilinib, chiroyli qilib yashashga tayyor bo'lyapti. Mana qorlar ham erib boshladi. Ana. Qalay do'stlar, sizlarga ma'qul bo'lyapti degan umiddaman. Addushi yurakdan ishlayapti ustalarimiz. Qay endi ozgina cho'zilib ketyapti, aybga buyurmaysizlar, lekin cho'zilganga yarasha mana sizlarga idealni qilib, zakonni qilib yashashga topshiryapmiz. Mana uylarni qarang, buni chotki bo'lyapti, lekin gap yo'q. Xudo xohlasa, nasib bo'lsa ochilish marosimiga sizlarni ham taklif qilamiz. Agar kela olsangizlar, bemalol kelib, masalan, mana shu uyda egalariga topshiramiz. Nima deysiz, kelasizlarmi? Ukalarni o'rtasidagi mana bu ichidagi shloka blokni ham shuv qilib yuborasizmi? Ha, olinadi u. Atkoda olam bu yerga. Ha. Atkoda olib ketadi-da. Katta abyomni qilasizlar, mayda ishni undan keyin. Asosan qilamiz buni. Olib ketadi, u maydamayda. Buni zatirga ulan bo'lmasin dedim-da. Ha. O'zi asosiy olamiz uni. Vaqt ketadi uni ko'proq. Shuncha bir birdan urib keldik-da hozir. Yo'q, zo'r, zo'r. Zo'r zo'r g'ayrat qilyapsiz. Akmal, kurashni ko'p joyda stroyka to'xtagan. Ha. Lekin gap yo'q, bizamiz.
6 boy aka joningiz. Endi men katta abim bo'layin deyapman, katta abim bo'layin deyapman. U yuba masalan Rossiyada ko'rgan nima ustozlari hammasi aytib biladi baribir. Shuni esa bog' oladi. Shuni birdan bitirib ketayin desam, bitta shuyda qolamanda men. Katta abim kunni sir urib olayin. Uyang asli urib beraman u ya. Mayda ishda bir kunda asosda vaqt ketadi baribir. Mayda ishda urib chiqamiz, akkurat urib naq chiqamiz. Ya ya zo'r zo'r dahshat bo'lyapti. Men to'pul qildim. Dostlar mana Oltiboy akani sog'ligi uchun, mana shu usta bolalarimiz hammasi sog'ligi uchun bitta duo qilib qo'yasiz. Chunki kun sovuqmi, issiqmi, qor yog'yaptimi, tosh yog'yaptimi, bo'ron yog'yaptimi, mana shunday qilib chiroyli qilib mehnat qilib ishlarini bajaryaptilar. Gap yo'q ekan. Nima debdi? Qaysi ahmoq beji qo'ydi? Ha, bunaqa rang qo'ydi, bardoy svitka. Bu vaqtinchalik deb. Aytdingizmi? Aytilgan. Kecha aytdim. Bu vaqtinchalik, do'stlar. Har bitta detalga u har xil kommentariy yozish shart emas. Qaysi ahmoq bila turib deganda gapirganda. Bir nima desam bo'ladi? Jahlim chiqmadi men. Yarim soat kildim. Shunday zo'r bardoydi dedi, bitta nima buzib o'tdi. Men prosta men suv ketmas uchun men qo'ydim-da. Do'stlar, mana uyda har taraflama o'ylab, chiroyli qilib, zakona qilib sizlarga ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Bitta o'sha sarg'ib qoptida lekin. E gap yo'q lekin obunachilarga gap yo'q. Ana shu narsaga e'tibor berib, nima uchun mana shu sari qaysi ahmoq qo'ydi deb aytganlarni qarang, lekin gap yo'q sizlarga. Malajiz. Dash shulargacha e'tibor beribsizlar. Valle, malajiz. Malajiz. Xo'sh. Bir fikrlarni yozganda aka-ukalar. Xo'p, xo'p. Shunchaki zo'r uy qilyapsiz Jamshid aka. Kami ko'sti bo'lmayapti, lekin bu uyga shunday chiroyli uyga siz pichka o'rnatdingiz. Men dedi $100 qarashaman dedi. Bir akamizmi, ukamizmi meni ko'rib turgan bo'lsangiz, $100 qarashaman, konditsioner olib bering dedi. Endi bitta narsa. Ha. Bir qishloq joy. Svet o'chmaydi deb kim ayta oladi? Hozir O'zbekistonda eng katta muammo mana shunaqa svet o'chishi yoki gaz o'chishini ko'pchilik bizning uyimizda gaz yo'q, bizning uyimizda svet yo'q degan gaplarni aytyapti. Endi bilmayman, meni uyimda xudoga ming qatla shukr svet bor, gaz 20 santimetr yonadi. 20 santimetr gaz yonadi. Allohga shukr. Demoqchi bo'lganim, ertaga svet o'chib qolsa, o'tgan safar ham aytdi-da, deraza qo'yinglar, kichkinagina portichka qo'yinglar. Hojatxonaga ertaga svet o'chsa qorong'i bo'lib qoladi koridor. Ertaga bu konditsionerni o'rnatsak, svet o'chib qolsa, bular keyin svet 4 soat o'chdi deylik. Misol. Yaqlab. Endi Jamshid aka, men o'zim fikrimni aytaman. O'zbekistonda istalgan qishlog'ida pechkadan yaxshisi yo'q. To'g'risida, qishloqda, chesna, pechka va konditsioner, panser bar svetga garantiya yo'qda. Qishda 4 soat o'chsa agar u dabdaladigan. Kechagi ob-havo bo'lsa, konkretni simlar uzilib ketsa-chi? Ha, dabdala. Svet o'chmagani bilan sim uzilib ketsa-chi? Ha, shu tinchkinasi shu pechgacha. Shamol bo'lib, mana bu yil 2020-yil qanaqa bir Buxoroda, Sardobada qanaqa voqealar bo'ldi. Allohga shukr, hammasi o'tib ketdi. Ana shunaqa bir shamol, bir Allohning kunida bu. Shunaqa holatlar bo'lsa, tuk uzilib ketsa, svet kelmasa, konditsionerni svet bo'lmasa, ishlatib bo'lmasa. Tinchi, o'sha ota-bobolarimizdan qolib kelgan narsa pechgacha. Pechgacha o'tinchani. O'tinchani men bu yerdan olib, mazza qilib o'tirish boshqacha. Xo'sh, shunday. Shu bilan Oltiboy aka, bugungi ishlaringizni ham ko'rdim, juda ham zo'r, zo'r ishlagansiz. Sizga kattakon rahmat. Qo'ldan kelgancha. Sizni so'rab qo'yayotganlar juda ko'p bo'ldi. Ularga ham bir o'zingizni bir salomingizni yo'llab qo'ying musofirdagilarga. Shu hoji bobomizga, inson qon nimalarga, Samarqand opa singillarimizga, so'ga nima yordam qilayotgan nimalarimizga, butun Rossiya, Amerika, Hindiston, shu sularga ham hammasiga. Hindistonda ham bor ekan. Hindistonda ham bor ekan. Hindistondaman dedi. Ana shuning uchun har safar Oltiboy aka Hindistonga salom dedi. Hindistondan, Afrikadan ko'rayotganlar bor ekan. Qoyil qoldim. O'zbekni qadami yetgan butun dunyo bor ekanda. Chunki o'zim ham kuniga ko'raman, soat 9 dan keyin
Körüp özüm havas kılaman. Mazak kılasın. Sen insanlar kıyam. Şunca insan kılıp yerden belirtin sizlerge. Hemmes işi amat. Etkeniz kesin. Eki ülkelerimiz. Üyük amanınsın kesin. Oynayıp kılıp yürsün. Topa topa. İşi gel. Hemşi amat tıbeyimiz. Bizde olsak kılayım. Rasyede. Pul doğumun deyip yürüyen insanlar da hemmesi. Topa topa. Bala çakan deyip yürüyen insanlar kıyam. Ümür uzak olsun. Bala çakasın baklı olsun. Üyük amanınsın kesin. Toy yarıksın. Maşınlar olsun. Şunun için biz dumanım çok. Bizler şunun arkasını cürpüz müne? Bizler şöyle özüm ustamız. Ustan usta bilerdi. Bilgini bilmeydi. Ustan usta bilerdi her aktarını. Isıkma, soğukma, hemen usta bilerdi. Doğrusu da kolda gelince hareket kılayıp bizler hem. Gafi, canlısı olsun. Dostlar, sizlerle hem kataka rahmat. Altıbay yaka etken de misafir yurttakiler İsan Aman Tınç uz üyelerine gelip mazzaklı farzantlarını, rahatını görüp yaşasın. Çünkü bana şimdi üyelerine katta yardımını veri etken Rashdaka, Hojaka, Amerikadagi opa singillarimiz, aka-ukalarimiz, Rossiyadagi, Turkiyadagi, butun dunyodagi aka-ukalarimizga qo'lim ko'ksimda. Ertangi videolarda uchrashguncha sizlar bilan men Jamshid Ismatov hamda Akmal Ulchayev Oltiboy aka komandasi bo'ldi. Xayr, omon bo'ling. Do'stlar, mana video roligimizni chiroyli qilib sizlarga yakun qilyapmiz. Sizlar bilan men Akmal Uljayev bo'ldim. Jamshid aka aytgandek, Jamshid aka bu yerda Bekzod aka jo'ramiz. Assalomu alaykum. Bekzod kanalini ham opisanda yozib qoldiramiz. Kirib ko'ring, juda ham chiroyli video roliklar qilyapti. Rahmat Akmal aka. Xullas, kelgusi video roliklarda uchrashguncha omon bo'ling deb qolaman. Agar siz mana dunyoni istalgan burchagida ko'rayotgan bo'lsangiz, oila baxti, oila bag'ringiz, oilangizni bag'riga qaytish nasib qilsin deb qolaman. Sog' bo'ling.